Bana karamız ham tayyor buldu. Endi bunu Bismillahirrahmanirrahim. Tekşirip koramız. Tayyor bugün bu maganlıkta. Bana kattık joyları. Bana şimdi kıyganda kırsıp sınmazlık gerek bana. Demek tayyor. Bunu endi yaxşılab har bitta varağını, har bitta ana listlarını oddiy suvda, kran suvda yuvib chiqamiz. Bismillahirrahmanirrahim. Mana bu listlarni alohida-alohida namokatdan xalos etamiz, buni shu yaxshilab yuvamiz. Yaxshilab yuvmasa kiyishga yaroqli bo'lmay, juda ham sho'rib ketishi mumkin. Oralarigacha tuzlagan joylarimizni yuvamiz. Juda yaxshi tayyor bo'lgan. Mana buni bunday qilib bilsak bo'ladi. Mana yumshoq. Qirsillab sinmaydi. Mana yuvgandan keyin buni sindirib olamiz-da. Sho'r ketdimi deb yeb ko'ramiz. Hani sho'ri bor. Birinchi yuvganimizda ketmasa, yana bir qaytadan yuvishimiz mumkin. Hozirgidek yeb ko'rib, tatib ko'ramiz. Sho'ri ketgan bo'lsa, yuvmaymiz. Sho'ri ketmagan bo'lsa, yana qaytadan yuvib ko'ramiz. Barglargacha, oralarigacha yaxshilab yuvsak, masakka muvofiq bo'ladi. Oqar suvda yuvsak sho'ri ketishi oson bo'ladi. Bu karam menda bir kun turdi, bir kunda tayyor bo'ldi. Yuvib bo'lganimizdan keyin ham bo'ldi degan joyda ham yana bir marta tatib ko'ramiz. Qani sho'ri ketdimi, ketmadimi? Chunki konkochi surtganimizda, konkochi bilasizlar, juda ham sho'r bo'ladi. O'shaning uchun buni tuzi qolishi shart emas. Mayda bo'laklarni ham zoya qilmaymiz. Juda ham mazali. Juda ham shirin salat bor. Har qanday osh bilan har qanday taom bilan yeydigan chimchi bo'ladi. Mana aziz do'stlar, yuvib oldik karamlarimiz ham. Mana tuzsiz yeb ko'rib tuzdan xalos bo'lgan holatda endi bunga konkochimizga koriandr qo'shamiz. Buni oldindan qo'shmaslik kerak, faqat boyagi chimchaga surishdan oldin qo'shamiz. Koreyski konkochi. Bunda yana bir qoshiq qo'shib yuboramiz. Karamni ko'p kamligiga qarab qo'shaveramiz. Mana tayyor bo'ldi. Endi Bismillahirrohmanirrohim. Har bittasini orasiga surtish shart emas. Chunki buni buklab joylaganimizda o'z bir-biriga singadi. Faqat ustki tarafiga mana bunday qilib oralarga donalab surtish shart emas. Mana oralarini ochib juda ham sho'r va juda ham achchiq ostri bo'lib ketishi mumkin. Mana aziz do'stlar, boyagi suvga solganimizda
tuzlaganimizni mana shunaqasiga qo'ygandik. Endi buni teskarisi, mana shunaqasiga, teskarisiga taxlaymiz endi. Chunki boyagi shunaqa taxlaganimizda, o'q mana shunaqasiga taxlaganimizda tuzlar buni hammasi har birta bariga singib, boyagi mana bu yumshoq karamni yumshoq bo'lishiga yordam beradi. Bunda esa har birtasini orasiga sursak, achib chiqib ketishi mumkin. Rangi bir-biriga o'tiveradi shunday sifatda. Juda ham chiroyli, mazali chimchi bo'ladi. Chimchi bilan kimchining farqi bor. Bu koreyski chimchi deyiladi. Kimchi deysa, kimchida nok xo'shsa bo'ladi. Sabz qirib solamiz. Koreyski sabz desem bo'ladi, sabzi desem bo'ladi. Shunday. Mana har birtasini surtib, qo'qib qilib kiyib ishlamasa bo'lmaydi, chunki unda juda ham achchiq. Qo'ldan achchiq ketmay qoladi. Har birtasiga qo'lda surtib chiqamiz. Ko'rsatib